Qo'limdagi yo'lbars bolasi O'zbekistonda uy sharoitida boqilayotgan yagona yo'lbars. Uning laqabi Baby va u 3,5 oylik. Ma'lumot o'rinda aytish joiz bo'lsa, u har kuni 2,5 kilogram lahm go'sht yeydi. Bugun uyda yovvoyi hayvon boqayotgan hamyurtlarimizni taklif qildik. Xo'sh, ularni uyda boqish qanchalik xavfli? Yovvoyi uy hayvonlari bugungi mavzuyimiz. Assalomu alaykum. Studiyamizning ilk mehmoni o'z uyida 10 yildan buyon yovvoyi hayvonlarni boqayotgan Bekzod Latipovni studiyaga taklif qilishdan avval e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. O'zimni yovvoyi mushukchalarimni sizlarga ko'rsataman va qanaqa boqishni o'rgataman. Ketdi, yuringlar. Mana bu mana Shirxonim, kelaveringlar. Qo'rqmanglar. Ishni yopsanglar chiqib ketadi. Mana bu mana Sherim Simba. Buni yoshi 3,5 oylik, bu yo'lbarslarimiz 2,5 oylik. Mana hozir bizda prokulka, shu ko'chaga olib chiqamiz, shu vitamin D larni quyoshda yurish uchun olib chiqdik bularni. Mana shu tarzda kuniga 6 soat hovlida, shu hovlida shu yo'lbarslarimiz, sherlarimiz aylanib yuradi. Sababi quyosh nuri bularga kerak. Agar quyosh nuri ko'rmasa, bular vahshiylashib ketadi. Qancha quyosh nuri ko'p ko'rsa, shuncha bular yuvosh bo'ladi. Bu yo'lbarslarimiz Amur yo'lbarsi -50 gradusda yashaydi. Mana men bassenda yo'lbarslarni cho'miltiramiz. Endi hozir issiq-ku, shuning hisobiga biz cho'miltiramiz yo'lbarslarni. Sherlar suv yomon ko'radi, yo'lbarslar suv yaxshi ko'radi. Mana o'zi kelyapti yonimizga. Kel. Mana. Bu erkak yo'lbarsimiz. Mana tishlarini ko'rsanglar bo'ladi. Ana nori nargin, ana ov qilish, ov qilmoqchi. Bu hozir mana ov jarayonida mana bu yo'lbarslarga otilmoqchi. Kuniga necha kilo ovqat yeyishni ayta qoling? Bu qanday ovqat yeyish, ovqatlanadigan joyga borib turadi. Yo, uni ko'rsatmaymiz deb u joyni, aka. Yen qiziq joyiku. Yo, u joy sir bo'la qolsin deb improvizatsiya qoraylik. Etdim shu kuni. Yotadigan joylarchi. Ko'rs mumkin emas. U joyini ko'rsatish mumkinmi? Yen qiziq shu joylarmi? Yo, u joyini ko'rsatish mumkin emas, aka. O'zimiz ko'raylik, hech bo'lmasa. Ha, ko'rsatsam o'zingizga. Xo'p. Bu yo'lbarslarimiz kuniga 2 kilo lahm go'sht yeydi. Ertalab 1 kilo, kechqurun 1 kilo. Abetda sut beramiz bularga, echki sutini beramiz. Echki suti bu ona suti bilan bab barobar bo'lgani uchun echki sutida hamma vitaminlar ko'p bo'lgani uchun biz echki suti beramiz bularga. Shuning uchun bizani yo'lbarslarimiz juda yuvosh va odamga hamla qilmaydi. Nafaqat bu yo'lbarslarimiz, bularni onalari ham, otalari ham bizga hamla qilmaydi. Taklif qilamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Faqat sizni e'lon qildim, do'stlaringizni tanishtirsangiz. Endi bu do'stlarim emas, yordamchilarim. Aha. Bizani komanda deymiz. Xo'sh. Katta sherni olib chiqib qo'ya qo. Kichkin sherlik ana. Turaversin, turaversin. Salmi, kichkina biz tushunamiz. Tishlar olmasa. Aha. Bu yo'lbarsimiz Amur yo'lbarsi. Bu ikkita Afrika sheri. Bu yo'lbarsimiz hozir 2,5-3 oylik atrofida. Muxbirimizga yo'lbarslar O'zbekistonda faqat mening uyimda boqiladi debsiz. Ha, uy sharoitida faqat menda bor. Qanday qilib bunga erishdingiz va nima uchun sizga ruxsat berishdi? Faqatgina menga emas, misol uchun siz xohlasangiz, siz ham boqsangiz bo'ladi. Aha. Uning uchun ruxsatnoma olasiz ekologiyadan. Mana ruxsatnomamizni olib kelganmiz. Aha. Mana ruxsatnomamiz. Tushunarli. Bizda hamma narsa qonun doirasida. Hech nimadan qo'rqmaysiz. Shuning uchun studiyaga olib keldik. Kattasi necha oylik? 3,5-4 oylik. Mana bunisi
bir yarım oylik şer. Tushunishimcha, demak yo'lbarsdan tashqari sherlar ham boqasiz. Shunaqa. Sherlar, ilonlar. Sherlarni qayerdan oldingiz? Yo'lbarsni qayerdan oldingiz? Tabiy savol. Xo'p, sherlarni o'zimizda sotib oldik, zooparkdan. Yo'lbarsani chetdan olib keldik. Zooparkda bizda sherlar sotiladimi? Sotiladi. Ruxsatnoma qilsangiz, litsenziya olsangiz, sizga sotishadi zoopark. Litsenziya olish shartlari qanday? Endi xo'p, qiynalib ketdi. Oy. Bu katta şehir olib chiqib ketaveringlar. Katta şehir olib chiqib qolamiz. Katta şehir olib chiqib ketur. Bo'l, qo'yib yuboring, buni yurishsin. Shartlarimi qafasingiz bo'lishi kerak. Uch ketor. Yo'lbarsni hayvonot bog'idan oldim dedingiz. Yo'q, sherni. Sherni. Necha pulga? Endi sir bo'la qolsa. Xo'p, qaysi birdirni narxini ayta olasiz? Xo'p, endi men predvarительный narxini aytaman. Mana yo'lbarsimiz 15 ming AQSh dollari turadi bittasi. Aşerimiz 5000 AQSh dollari turadi. 15 mingga olganmisiz shu sherni? 15 milliondan. Yo'q, 15 ming dollarga olganman. Bunaqadan bizga 5 ta. 150 million so'm. Shunaqa. Xo'p, tushunarli. Buni foydasi nimada? Undan oldin biz videoda ko'rdik, qaysidir xonadonga, demak, kirganimizda kuchuk bo'lsa, darrov seskanamiz. Sizni xonadoningizda, demak, yo'lbarslar kutib olyapti. Endi foydasi mi? O'zbekiston hayvonot dunyosini boyitishdi. Aha. No, bizaga ko'p to'sqinliklar bo'yapti-da bu. Misol uchun O'zbekistonda kim tomonidan to'sqinliklar bo'lyapti? Ekologiya tomonidan. O'zlari litsenziya berib, o'zlari to'sqinlik qilyapti. Biz yangi hayvon olib kirmoqchi bo'lib topshirsak, asossiz bizaga rad javoblar berishyapti. Yangi hayvonni qayerdan? Chet eldanmi? Chet eldan. Misol uchun O'zbekistonda yo'q hayvon. Oq yo'lbars ko'rganmisiz O'zbekistonda? Yo'q. Men olib kirmoqchi bo'ldim oq yo'l. Leopard ko'rganmisiz? Qayerdan olib kirasiz? Rossiya Federatsiyasidan, misol uchun Xitoydan olib kirsak bo'ladi. Butun dunyodan olib kirsak bo'ladi-da. Ular bilan shartnomamiz bor. No, bizaga hozir to'sqinlik bo'yotgani uchun biz olib kira olmaymiz. Qanday to'sqinlik, masalan? Asossiz rad javoblari-da. Qonunamizni topshiramiz, etilgan shartlarni bajaramiz, lekin bizaga asossiz rad javobi berishadi. Endi bilasizmi, o'z vaqtida O'zbekistonga bitta qush olib kelingan, hasharotlarni yeydi degan ma'noda olib kelingan, lekin o'sha qush hasharotlarni yo'q qilish bilan birgalikda O'zbekistondagi bulbul yoki boshqa bir o'zimizdagi qushlarni yo'q qilib yuborgan. U qushni yo'qotish uchun davlat shuncha harakat qildi, lekin hali ham uni qushni yo'qotmayapti. Shuning uchun meni o'ylashimcha, balkim qanaqadir asosli e'tiroz bo'lsa, sizlarga tushuntirib berish kerak, chunki sizlarning ham huquqingiz bor. Asossiz e'tiroz bu noto'g'ri. Qarang, Vazirlar Mahkamasining 290-inchi qarori bor. Shu qarorga asoslanib biz ariza bilan chiqqanmiz-da, o'sha qarorga asoslanib. Masalan, qonun doirasida qonundan chiqmagan holda biz ariza topshirganmiz, lekin bizga asossiz rad javobini berishgan. Qarorda nima deyilgan? U qottadek qaror. Xo'p, ruxsat berish haqidagi qarormi o'sha? Ha, ruxsat berish. Yo'q, qarang. Aholi punktlarida yovvoyi hayvonlarni saqlash qoidalari. Xo'p, menda bitta savol bor edi. Mana hozir Amirxon aytdilarki, biz kimikigadir borsak, bir kuchukni ko'rsak seskanamiz. Lekin sizni qo'shnilaringiz va ularni farzandlari, atrof muhit xavfsizligi, umuman mahalla kuyini sizga bo'lgan munosabati qanday mana shu sherlarni boqishda biz hozir ko'rib turibmiz yoki studiya bo'lgani uchun yoki odamlar ko'p bo'lgani uchun hayvonlar biroz bezovta va tajovuzkor bo'lyapti biz ko'rib turibmiz lekin uni mahalla kuyiga nima deyshyapti qo'shnilarning fikri qanaqa qarang ruxsatnoma olishdan oldin biz valyer qurganmiz qafaslarni shu qo'shnilarga zarar tegmasligi uchun valyer mana kecha lekin biz ko'ra olmadik hozir bizga ko'rsata olmadingiz endi u sir bo'lib qolsin deb ko'rsatdim shu sir nima uchun bir asoslab bersangiz biz qiziqmaymiz nima uchun sir oddiy ovqatlanadigan joyi yo endi qarang har xil odam bor-da har xil odam bor misol uchun ko'p savollar bo'ladi shu kuniga 2 kilo go'sht shu yo'lbarsga bergandan ko'ra odamlarga ber deydi. Xo'sh. Shunaqa savollar bo'lmasligi uchun biz anaqa qilmadik, ko'rsatmay qo'ya qoldik. Sizlar qanaqadir bir ukol-pukol, nimadir tinchlantiruvchi vosita qilinmaydimi? Yo'q, unaqa narsa qilinmaydi. Chunki biz hozir ekranda ko'rdik, o'sha hech bo'lmasa turadigan, yotadigan joylarni ham biz ko'ra olmadik-da. Siz tomonidan qanaqadir e'tiroz bo'lgan. Shuning uchun shu ma'noda aytayapmanki, bularga qanaqadir
kimikat vosita qilinadimi tinchlantirish uchun? Chunki biz bilamiz, bular hammasi baribir yovvoyi hisoblanadi. Yo'q, unaqa narsa qilinmaydi. U menimcha siz aytayotgan narsa kimdirdandir eshitgansiz, menimcha shunaqa duosiz. Lekin unaqa narsa yo'q, bularga kimikat degan narsa yo'q. Taxmin, lekin unaqa narsa qilinmaydi. Agar necha yildan beri shug'ullanasiz shu faoliyat bilan? 10 yildan beri. 10 yildan beri biror marta uyingizdagilarga yoki kelgan mehmonlarga kimgadir shikast yetganmi shu hayvonlardan? Yo'q, shikast yetmagan. Ishlab olish, tashlanish holatlari. Misol uchun 3-4 yoshli jonlarim bor, kelib turishadi. Mana mana shu yo'lbarsni oldi, bemalol o'ynashadi. Beyzod, foyda qanday bundan? Buni boqishdan foyda nima? Tushunarli, demak, uy hayvonlarini boqilsa sut beradi, go'sht beradi. Buni go'shtni ham yeb bo'lmaydi, sut ham bermaydi. Endi hozir biz eksportni yo'lga qo'ymoqchimiz. Boshqa dunyoda ko'p-ku davlatlar. Boshqa davlatlar bilan oldi-sotdi qilmoqchimiz. Katta bo'lganda buni boshqarish qiyin bo'ladi. Yoshlikdan tarbiyalasangiz qiyin bo'lmaydi. Misol uchun siz ko'tardingiz, ko'rdingiz-ku, g'irilladi, amanga g'irillamadi. Aha. Bular hitdan biladi-da odamni. 5 kilometrdan o'sha hit sezib, o'sha egasi kelayotganini biladi. Nima g'ashini keltiradi, nima buni asabiylashtiradi? Ovqatlanayotganda yoniga borsa, o'sha jahli chiqadi va o'z egasiga ham tashlanadi. Yoshingiz nechida? Yoshim 24 da. Kim qiziqtirdi bu, demak, hayvonot olamiga sizni? Endi 2011 yilda Tailandga boruvdim. O'sha Tailandda qiziqib qoldim. O'tta ko'p-ku hayvonlar. Aha. O'sha Tailandda qiziqib qoldim. O'zingiz nima ish qilasiz? O'zim arxitektorman. Mundoq qarasangiz, inson bilan chiqisha olmaydi-da, ba'zida-da. Bular mana shu hayvonlar bilan chiqishib do'st bo'yaptilar. Qarang, o'zlariga boshqalarga ovoz chiqarsa chiqaryapti, o'zlariga jim turibdi. Lekin bunga ham bu ham bitta san'at. Bunga mehr beryapsiz, sizga bu ham mehr beryapti-da. Lekin mana bitta savolim, bular siz mana shuncha bir donasi 150 millionda, to'g'rimi? Hali bu sizning hayvonlaringiz hali ko'pak 3 tami yana bormi? Bor, yana bor. Yana bor. Qarang, shunchasiga shuncha mablag'ingiz ketyapti. Shularni baribir menga foydasi tegadi kelajakda, yo katta bo'lsa sotaman, yoki kimdir yoqtirsa, mana kimdir xohlab qolsa, puli bo'lsa sotaman deb turibsiz. Manfaat kelishini o'ylayapsiz, to'g'rimi? Manfaat uchun qilyapsizmi yoki bu qiziqishmi? Endi manfaat uchun ham va aytdim-ku boshida, O'zbekiston hayvonot olamini boyitish uchun. Boyitish uchun. Asosiysi O'zbekiston hayvonot olamini boyitish uchun qotgan ishda bu. Yana bitta savolda, akajonim. Bularni boqyapsizu, baribir qo'ni qo'shningiz boya aytgan deb ola chaqalar yuradi ko'chalarda, qo'rqishi mumkin, bu yerda yo'lbarslar, sherlar bor deb qo'rqishi mumkin. Lekin har doim darvozangiz yopiq turadi, menimcha. Bular katta bo'lsa, bular baribir hayvonligini qilishi mumkin-da. Siz mehr bergan taqdiringizni ham bu katta bo'lishida siz o'zingizni himoya qilish uchun qanaqadir bir qurolmi yoki shuni oldini olish uchun ham o'zingizni saqlash nimangiz bormi? Katta uyda
6 ay geçe uşuyma, katta şehir yolbarsı turadigan ferman var, uşatki abarıp koyma. Endi ahol punktku, yonimdagilarga zarar yetmasligi uchun endi o'shi chiqadi, har xil holat bo'lishi mumkin. O'shaning uchun kattalarni fermada boqaman bular. 6 oylikdan keyin faqat qafasda bo'ladi. Lekin ochiq havoga chiqarmaysiz 6 oylikdan. Fermangizda nechta sher yo'lbars bor? Sir bo'la qolsin. Demak, ularni uyda boqish uchun qanaqadir kurslami, o'qishlarda o'qish shart emasmi? Nimalarni o'rganish? Unaqa o'qish bizda bormi? Yo'q, o'zi vabshe. Yo'q, bunaqa. Bunday o'qish yo'q va navbatdagi, demak, studiyamiz mehmoni ham, demak, uydagi yovvoyi hayvonni boqish uchun qayerda o'qiganmi yoki bo'lmasam qayerdan bu qiziqish degan savolni, demak, unga ham bersak bo'ladi. U uyda, demak, tulki boqadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Demak, tulkini bugun studiyaga olib kelishning ilojisi bo'lmadi. Ammo bizda, demak, video bor. Undan keyin suhbatni davom ettirsak bo'ladi. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Fox. Ki. Tulkini tulkilik qiladigan bir xarakteri bormi? Misol uchun eng ayyorona joyi agar qorni to'q bo'lsa, lekin oldida ozuqasi bo'lsa, o'sha ozuqasidan unumli foydalanish maqsadida ma'lum bir joyga bekitib qo'yishi bor. Keyin qorni ochgandan keyin yana o'sha joydan borib, yana oziqlanishi bor. Qayerdan olgansiz bu tulkini? Xo'p, bu tulkini Jizzaxda olsot qilinayotgan paytda brakonerlarni olib qo'yganmiz. Jamoatchilik nazorati tomonidan olib qo'yganmiz va katta qilib hozirgi kunda ochiq hayotga tayinlanish davrida, hali bu imini mana shu videodagi paytda 6 oylik paytda, hozirgi kunda o'sha 1 yoshdan oshdi. Hozir tayinlantirilyapti ochiq hayotga qo'yib yuborish uchun. Inshaalloh o'zining holatiga kelsa, shartli reflekslari qaytib kelsa, ochiq hayotga qo'yib yuboramiz. Tushunarli, buni harakatlari juda tez. Quyondan da tezroq qo'shyapti. Tez-tez, juda ham tez. Qochib ketishga urinib ko'rmadimi? Bizni ochuv joylarga qo'yib yuborishdan oldin, avvalambor o'zimizani yopiq valerlarimiz bor. Ana o'sha yerda tarbiya qilinib, keyin ochiq joylarga bemalol qo'yib yuboramiz. Bular hammasi mashqli tomonidan amalga oshiriladi. Buni boqishdan nima naf? Buni boqishdan yo'q, bizga foyda yo'q, shunchaki ochuv tabiatga foyda. Ochiq tabiatga qo'yib yuborish uchun. Qo'lingizdagi, demak, burgut. Xuddi shuni tog' burguti o'zimiz animasining burgut. Bu burgut, demak, studiyamizda 2-chi marta mehmon bo'lyapti. Xuddi shunda, xuddi shu 2-chi marta kelish. Nechi kilogramm shu qo'lingizdagi narsa? Oldingi hafta o'lchovdim 5 kilo kiz, hozirgi turli payt bo'yicha. O'zi burgutli 8 kilogacha bo'ladi. Agar maxsus moslama qo'lingizga kiymasangiz, u tirnog'i bilan tirnaydi, shunaqami? Endi man bespirchatka ushlasam tirnamaydi, lekin begina ushlasa tirnab olishi mumkin, chunki qo'llari ko'nikmagan bo'ladi, qanaqa to'g'ri ko'tarib turish qoidalarini bilishmaydi. Shunisi bor. Lekin baribir qonuni bo'yicha yangi ishqibozlarga hech qachon berib qo'ymaydi bu qush. Chunki o'zining maqsadi bor, o'shani amalga oshirishda hozir harakatdamiz. Buni ham keyin qo'yib yubormoqchimisiz yo boqasizmi buni? Xo'p, bu qush bo'yicha hozirgi avvalambor qilmoqchi bo'lgan maqsadlarimiz 2023 yilda Qozog'istonda O'rta Osiyo bo'yicha burgut chempionati bor. O'zbekiston nomini shu qush bo'yi bilan himoya qilib chiqmoqchimiz. Kelajakdagi rejalar uje 5 yoshdan oshgandan keyin ochiq hayotga tayyor bo'lib, qo'shilish davriga tayyor bo'lgandan keyin o'zimizni mesni tabiatga ko'payish maqsadida, o'zidan nasl qoldirish maqsadida qo'yib yubormoqchimiz. Ochig'i burgutlar chempionati menga yangilik bo'ldi. Men bilmas ekanman burgutlar chempionati borligini, lekin bizni O'zbekiston nomidan qatnashishingiz bu qaydir ma'noda bizga ham bir iftixor,
davlat tomonidan o'sha chempionatga borib kelishingiz qanaqadir tomonlari ko'tarilgan, ya'ni kiritilganmi shu chempionat bizni, demak, sport deymizmi, nimaga kiradi? Sportga kiradimi bu ham chempionat? Ovchilik va baliqchilik sport birlashmasi yoki UZ Falconry'ga? Sizga qanaqadir ko'mak bormi shu birlashmalardan? Sizga bir yordam deymizmi, nima imtiyozlar qilib berishadi? Xo'p, O'zbekistonda ahotni qushlarga juda yaxshi qarashadi. Yo'l yo'rig'i yaxshi, lekin mina burgut qushi bo'yicha bizda sport birlashmasi yo'q. Bor qaysi qushlar? Qarchig'ay va lochin uchun sport birlashmalari bor, lekin burgut bo'yicha yo'q. O'shaning uchun bizda ozgincha muammolar bo'yapti. To'rog'i menga aloqaga chiqishgan insonlar o'zimiz yurtdan emas. Shu Instagramda ozgincha blogerlik ishlarimiz bor, jonzotlar bo'yicha o'sha videolarimizni ko'rib, bizaga Qozog'istondan shu ahotni qush birlashmasidan aloqaga chiqishdi va 2023-yili agar bu qushni kvotasini olib bersa, kak O'zbekiston nomidan ligigini isbotlab bersa, 6 oydan o'sha 6 oydan oldin uyuchotga qo'yib qo'yamiz, kelib mashta mash qilib, musht o'zingni sinab ko'r, yurtingni himoya qil deb taklif bildirishdi. Bu borada sizga omad tilab qolamiz. Xudo xolasa o'zbekistonlik burgutlar ham chempion bo'lishdi degan xush xabarni kutib qolamiz. Rahmat. Sizga savolim, tulkidan tashqari uyingizda bo'ri ham boqar ekansiz. Xo'sh, u bo'rini qayerdan oldingiz? Boqishdan nima naf? Oldingi yili chinozli yaqin insonlarimiz shu yengilga menga podarka qilishuvdi. To'roqli payeti edi u paytda. Biz mana hozirgacha boqib undan nasl olganmiz. Xudo xolasa kuchga qo'shgan holda. Nima uchun studiyaga olib kelmadingiz? Hozir xotini homilador, u polnerus o'shani yonida bo'lishi kerak. Agar uni bu yoqqa olib kelsak, xarakteristikasi buzilishi bor. O'zini teritoriyasini metit yorilib damida belgilashini hisobiga, agar u bo'rni bu yoqqa olib kelsak, u yerda ayoli har nima ko'yga solib tashlash mumkin o'zini. Jahli chiqqandan, misol uchun qayoqqa olib ketib qoldinglar deb, ularda ham misol uchun yurak bor, o'zini xarakteristikalari bor. Xuddi shunday agressivniy bo'lib qoladi. Tulki bilan bo'ri qanday bo'lyapti endi bir joyda? Xo'p. Tulki bilan bo'rini yaqin olib kelmaymiz, lekin bo'ri o'zimizni mushuklarimiz bilan ham, kuchuklar bilan ham xuddi xarakteristikasi kuchuk bilan birga-bir bir xildi. Sizga qiyin emasmi? Tulki bilan ham, bo'ri bilan yoki yordamchilar bormi? Bor, bor, bor. Biz hozir bu yerda Official Rus komanda bilan keldik. Demak, jamoangiz bor. Bo'riga alohida, tulkiga alohida parvarish beradigan odam bor. Xuddi shunda o'zimizni shaxsiy zooparkimiz bor. Mana o'sha yerda barini parvarishlaymiz-da. Bu juda qiziq. Aslida bo'rilar jamoaviy yashash bo'yicha dunyoda eng takomillashgan hayvonlarga kiradi. Hattoki insonlar havas qiladigan jihatlari bor. Chunki mana bo'rilar qarilarni hurmat qiladi, avaylaydi. Endi bo'rilarning o'zi aslida davlatga yoki xalqqa nima foydasi bor degan savol tug'iladi. Albatta, men bunga javob beraman. Bir davlatlarda bo'rilarni yo'q qilishgan, shu uy hayvonlarga hujum qilgani uchun. Ana shu davlatlarda yovvoyi kasalliklar tarqab ketib, hatto uy hayvonlari ham qirilib ketgan. Keyin ularni ataylab ko'paytirishgan. Shu o'ylashimcha sizni ham faoliyatingiz shunga daxldor bo'lsa kerak. Ya'ni tabiat bilan turg'unlikni, o'sha hamohanglikni saqlash uchun bu ham foydali faoliyat deb o'ylayman. Katta rahmat. Yana bir mehmonimizni taklif qilishdan avval e'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. U sudralib yuruvchi hayvonlarni qo'lga o'rgatadi. İbrahim'ni taklif qilamiz studiyaga. Qo'lingizda ilonlar. Ikkita ilon, ha? Mən qorası, Chorny Polos deyiladi, Amurski. Bunun yaşı 2,5 yaşdı, cinsi erkek. Bu yəni zəhərli ilonlar hesablanadı. Hazır lekin mənge teymiydi, səbəbi bu mənə hidimge organgan. İlonlarning erkak ayolligini nimasidan ajratiladi? Buni oddiy inson ajrata olmaydi, mutaxassislar ajratishi mumkin faqat. Asosan hajmidan. Undan qanday foyda topasiz? Zahridanmi? Yo'q, yo'q. Bu o'sha aytganimizdek pitomnikimiz bor, o'shada
bularni ko'paytirishga harakat qilamiz. Bular bizda uchramaydigan ilon turlari. Bular chetdan olib keltirilgan. Shu naslni biz rivojlantirib, o'zimizda ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Har xil mana tadbirlar, syomkalar bo'ladi, o'shalarga zavq beradi. Bu ham tomoshabinlarga qiziq. Studiyamizda demak, taniqli Vayner Donik Vines, Doniyor, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizni ham qo'lingizda ilonni ko'ryapmiz. Qayerdan oldingiz? Mana shu okeladan olganman ilonni. Demak, bular sotishadi. Bostakam orqali. Men o'zi hamma yirtqich hayvonlardan qo'rqardim. To'g'risi, chorva hayvonlardan ham qo'rqardim, lekin birinchi bo'lib shu 2 yil oldin, men ushlab turing. 2 yil oldin bo'lavoradi. Ot oluvdim-da, toychoqli. 5 ta toychoq oldim. Ana o'shandan keyin men hayvonot olamiga qiziqib ketdim. Ya, hech nima qilmaydi, sizdan qo'rqyapti bu. Bekzod akamdan Sherxon oldim. Oka kichkinasini boshda qo'rqdim. Aka bering, boqiyman. Uyoq yotsam, qilib berdilar o'sha dokumentlar 2 oyda katta bo'lib ketib qoldi. Keyin qaytarib berdim. Oka qaytarib oling dedim. Yo'lbarsni ko'rib qoldim, keyin olib keldilar. Keyin yo'lbarsni bering dedim. Endi uni ovoz qaytarib berish arafasidami, chunki eplab bo'lmayapti uje. Eplab bo'lmasligiga sabab nima? Qanday bo'lyapti? Yo'q, birinchidan anu yonida bo'lishingiz kerak. Chaqaloq bilan bir xil narsa. Mana hozir buni ham ushab o'tiramiz. Har bitta hayvonlariga bittadan odam kerak-da. Enaga. Enaga kerak. Bular chaqaloqda rostdan mamunda bo'lib ketsa ham hali chaqaloq hisoblanadi. Eplab olmayapman. Buni ham qaytarib olish arafasida boshqa hayvon olib kelib beraman dedilar. Aka, anaqa so'radim bostakamdan. Oka, sekinroq katta bo'ladigan nima bor desam, ilon bor dedilar. Qanchada katta bo'ladi desam, 2,5 yilda, 3 yilda 2,5 metr bo'ladi dedilar. Bo'ldi aka, o'shandan bitta zo'ridan topib bering, men boqaman dedim. Keyin mana mana shu ilonni berdilar. Hozir bu 4 oylik aka. Hozir 4 oylik payti. Siz bunga nima beryapsiz hozir? Hozir bu chichqon edi. A chichqonni qattan tutasiz bunga? Voy, bu buli uchun bizadan ko'p oziq bor ana uzumaga yozildi. U muzlatib qo'yib sotadi, ishtaha bilan bir haftada bir marta ovqatlanadi. Bir haftada bir marta. Ha, rasxoti ancha-muncha odamdan kamroq. Uyimizda chichqon ko'payib ketsa arendaga berasiz. Bemalol, bemalol. Ikkinchi xavfli tarafi ham yo'q, bu egzotikski ruchnoy hisoblanadi bu ilon. Faqat xavfli tarafi bitta, bo'g'ib o'ldirib qo'yish mumkin kattaroq bo'lgandan keyin. Odam, siz nima qilasiz? Kattaroq bo'lganda topshirib yuborasiz? Yo, topshirmayman. Boqaman. O'shancha kichkinaligidan boqaman. Bekzod, sizga savol bermoqchimiz. Demak, hayvonlarni olib kelib berishdi yoki bo'lmasam hujjatlarini rasmiylashtirishda ancha tajribangiz bor ekan. Deylik, men panda ayig'ini boqmoqchiman. Buni O'zbekistonga olib kelish, boqish ilojisi bormi? Bilmayman. Pandani o'zim ham olib kelmoqchi bo'ldim, lekin imkonini topolmadim. Sotadigan zapovednik topolmadim, zaparkam topolmadim-da. Xitoy shunaqa qonun chiqarib qo'ygan, pandani Xitoydan chiqarib bo'lmaydi. Arendaga olsangiz bo'ladi, lekin sotib ola olmaysiz uni. 1 yilgami, 2 yilgami o'z pandani narxi 500 ming dollar turadi. Pandani arendaga olishingiz uchun 1 million dollar anaqa qo'yishingiz kerak, garant pulini qo'yishingiz kerak. Tushunarli. Shuning uchun imkoni bo'lmayapti. Rejalar qanday endi? Endi hozir Dalnivostochniy leopard bilan Chorniy leopard, hozir jaguar deyishadi-yu. O'shani olib kelish arafasidamiz. Bolasidan. İkkita oq yo'lbars. Demak, bemalol sizdan ilon sotib olsa bo'ladi? Bo'ladi, bo'ladi. Nech puldan nech pulgacha? Dollar atrofida boshlanadi. 5 ming dollargacha, undan qimmatlari ham bor. Uni zakazga qarab ham olib kelishingiz mumkin. Doniyorniki 200 dollar. Shunaqa desa ham bo'ladi, lekin ularniki undan ham qimmatroq hisoblanadi. Oliy zotli noyob ilonlar turkumiga kiradi ularniki. Boquvchiga nima naf bo'lishi mumkin ilondan? İlonning ham o'ziga yarasha zavqi bor. Buni o'v jarayonini ko'rgan odam juda ham chuqur o'yga tolib qoladi. Chunki ko'z oldingizda kutilmagan soniyalarda o'z o'ljasiga hamla qilib, og'zini hajmi shu darajada ochiladiki, o'ljasi bu ilonning qalinligi 7-8 sm bo'lsa, u o'zidan 10 barobar katta bo'lgan o'ljasini yuta oladi. Og'izlarida chakay qismida ulanmagan bo'ladi, u muskullardan iborat bo'ladi. Og'zi ochilib, o'ljani hazm qiladi, shunda o'ljani ichiga yutib, mana shu ichida katta bo'lib o'ljasi ko'rinib turadi. Tushunarli. Navbatdagi, demak, studiyamiz mehmonini sizni oldingizga o'tkazishni reja qilayotgandim, lekin u ilonlardan qushini himoya qiladi. Gapiradigan to'ti bugun studiyamizga kelgan. Taklif qilamiz.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kamron, 16 yoshsiz. Ha, 16. Necha yildan beri to'ti boqyapsiz? To'tilarni yoshligimdan boqaman, lekin bunaqa katta turdagi ari, kakadu qushlarni endi 3 yil bo'ldi boqayotganimga. Juda ham istagan bo'lardim nimadir deyishini. Endi bularning ham o'zini xarakteri bor. Xohlagan paytida gapiradi, odamlardan ham. Balki mikrofon tutib ko'rarsiz. Yo'q, gapirmayman deb turibdi. Bu xohlagan paytida gapiradi. Nimalar deydi masalan? Bu qush ismi Rocky, bu Rocky deydi, Kesha deydi, Ara deydi. Narxi necha pul buni? Buni narxi Amerika, Yevropalarda o'zini местный joylarda narxi 5000 dollardan boshlanadi. Lekin O'zbekiston, Qozog'istonlarda sal arzonroq bo'ladi. Buni laqami Jorik, bu Scarlett Ara. Scarlett Ara Knigga rekordi Guinnessga birinchi joyda turadi. Eng chiroyli qushlardan ofitsialni bo'lib, eng chiroyli qush bo'lib Knigga rekordi Guinnessga kirgan. Bizda demak buni yashash sharoiti va ovqatlanish jarayonidan bizda video bor ekan, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. Mana bu Valeriychi. Buni ovqatlanishi, bular kuniga 4 mahal ovqatlanadi. Ertalab obeddan keyin bo'lni asosiy ratsioni bo'ladi, fruktlar bo'ladi va pistalarda qorni to'yish uchun pista beriladi bularga. Xo'p, bularning ratsionida asosiy ovqati fruktlar bo'lishi kerak. Fruktasiz patlari to'kilib, xunuk bo'lib, chiroyli bo'lib o'smaydi. Fruktlar deyotganimda u olma, grusha, tarvuz, qovun, mashaq narsalar berish kerak bularga. I ham главный narsalari bunda papugaylarga, hamma papugaylarga mango shunaqa mangoga o'xshagan tropikal narsalar berish mumkin emas. Bular tropikal fruktlarning ichida bularga zahar bo'ladi. Bular tropikal fruktlarni yesa o'lib qolishi mumkin. Shunisa bo'ldi. I ham suvni valerda boqilsa har 2 soat almashtirish kerak. Suv har doim toza bo'lib turishi kerak. Agar kvartirada yoki oddiy xonada, prisadada boqilsa, har 4-5 soat suv almashtiradi. Ko'pincha qushlar suv deb kasal bo'ladi. Qushning qornini yaxshilab to'ydirish uchun mana pistalar boqiladi, lekin bu pista bilan har doim boqib bo'lmaydi qushni. Har doim qushni pista bilan asosiy ratsionini pista qilib qo'ysangiz, qush semirib ketib, uchmagan bo'ladi, i ham ko'p kasallar bo'ladi, pochkalari yomon ishlab. Qush nima desa bo'lar, kasal bo'lishi ko'p foizi bo'lib qolishi mumkin. Chaqqandan keyin mana holatiga keladi, o'zligi chaqib pistani ichidagi donini olib yeyishadi. Bu mana bu jo'jalarga, arilarga exakt kasha ishlatiladi. Kashaning o'zini proizvoditel exakt nomi. Unda kasha beriladi. Bir uje bu qush qotdi, zo'rik qotdi 90 kunlik. Bunga 40 ml kasha berish kerak. Kashani gradusi обязательно illu bo'lib 36-37 gradusdan past bo'lishi kerak emas. Yokida qush kasal bo'lib o'lib qolishi mumkin. Kasha обязательно shpritsda berilishi kerak. Qush o'zi hali jo'ja paytida ovqat yemay, hech narsa yemaydi. Обязательно kashada boqiladi. Shpritsdan ham berish ham o'ziga apasning joylari bor. Qush nafas yo'liga o'tib ketib o'lib qolishi mumkin. Buni endi sal trenovka qilib, keyin berish kerak. Yo'qmasa qush o'lib qolishi mumkin. Eh, Kamron, bunga alohida e'tibor kerak ekan-da. Ham bular ko'plari menda bo'lgan, ko'plari o'lib qolgan, boshida optim yetishmaganda. Buni katta qush boqishdan oldin hamma narsasi o'rganib, kashani qanaqa berib, har xil magazinlardan, zo magazinlardan yoki da bozordan pista olsangiz ham, uni pistani suvda tozalab, quritib berish kerak. Yoki da qushga bular organizmi juda ham nozik bo'ladi. Bolalarni ko'rib, hozir juda ham havasim kelib o'tiribdi. Odamlar mana hozir hayvonning tishlab oladi yoki tirnab oladi degan savollarni beryapmiz-ku, lekin bu hayvonlarni boqish uchun avvalo insonda mehr bo'lish kerak, chidam bo'lish kerak
Oddiy odam, ali his tuyg'usiz odam bu hayvonlar bilan kelishib, ularni boqish juda ham qiyin. Sizlarni qilayotgan ishlar juda ham yaxshi. Odamlarni shu tabiatga bo'lgan muhabbatini oshirish havas qilamiz. Bu nafaqat bu xarajat, balki chidam, iroda, bularni boqish uchun uyqudan voz kechish kerak. Afarin yigitlar, juda ham xursandman sizlarni ko'rib hozir. Bu chi anaqa tutilar rangini o'zgartirib turadi deyshadi, rangi o'zgaradim buni. Boshqa qushlarni bilmadim-u, kim sizga buni aytganini bilmadim, lekin men boqqan papugaylar o'zini rangini hech qachon almashtirmaydi. Qanaqa rangi bo'lsa, shunaqa pati tushib, xuddi shunaqa rangdek pati o'sadi. Ha, yoshligidan shu rangda. Boya kelganimizda kattasi uchib ketdi-da tepalarga. Hovlingizda uchib ketishga harakat qilmayaptimi? Hovlimda bu trenirovkalar bor. O'zini noto'g'ri ish qilsa, o'zini jazosi ham bor bu qushga. Qush yoshligidan o'rganib, hovlimda yurib, hovlimda hovlim territoriyasidan chiqib ketmaydi. Ha, siz bunga noto'g'ri ish qilsa jazo berasiz. Qushani bu his qiladi, biladi. 1-2 marta qush jazo olgandan keyin qush tushunadi, demak, mashta qilsam egam meni jazo beradi deb tushunib oladi. Odamdek aqlli. Muxbirlarimizga aytibsiz, demak, qushlaringizni qafasiga ilon kirgan ekan. Ha, qushimni iniga emas, inini yonida ilon ko'rdim. Ko'p qushchilardan so'raganimda, u ilonli qushi hidiga keladi, qushlarga mana shu sezoni keldi, qushlarni yoniga chiqib, o'shalarni yeyishga harakat qiladi deb eshitdim men. Shuni bilib, Valerni o'sha chiqayotgan taraflarini betonlab tashladi. Tushunarli. Bir marta bo'lsa ham gapirtirishga harakat qilib ko'ring endi buni. Rocky, arada ber bitta. Hammaga arada ber. Yaqinroq boravering mikrofonni. Yo'q, xoh, gapirgisi kelmayapti. Bu o'zini xohlagan paytida gapirib qolishi mumkin. Xo'p, Kamron, endi bir savol bor menda. To'tiqush boqishi o'zi bir san'at deyshada, boshqa qushlarga qaraganda to'tilarni nozik deyshadi. Lekin shu bilan birgalikda mana bir tanishim shu to'tilarni ovozidan qo'shnilari bezor bo'lgani uchun, ovozi baland chiqqani uchun Akfadan haligi eshik romla yasatib qo'yganlar. Sizda qanday bu haqiqatdan ham to'tilarni ovozi baland chiqadi? Men eshitganman shaxsan. Qo'ni qo'shnilar, mahalla kuyida e'tiroz yo'qmi ovozga? Bu to'g'ri gap, bu ari kakadula bular sevadi mashta baqirishlarni, bu diskomfortda emas, bular mazza qiladi baqirsa. Bular baqirish yaxshi ko'radi. Endi qo'shnilar nima deb o'ylashini bilmayman-u, lekin bizga pretenziyalar bo'lib bo'lmagan. Qushlarim hovlida yashab, valerda, valer sharoitlarini qilib berganmiz. Xohlagan payt baqiradi, baqirgisi kelmasa baqiradi. Tushunarli. Xullas, bizga demak, to'tilar gapirishni istagan yo'q studiyamizda, ammo navbatdagi mehmon va uning qo'lidagi demak do'sti qandaydir namoyish ko'rsatib bermoqchi. Studiyamizga Abbosni taklif qilamiz. U demak makaka, maymun boqadi. Taklif qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xo'p, yoningizdagi do'stingizning ismi nima? Masha. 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 Qiz bola? Qiz bola. Yoshi nechida? 4 yoshda. Qayerdan oldingiz uni? Qanday boqasiz? Nimalar berib boqasiz? Buni xususiy zooparkdan sotib olganman. Aha. Boqish nima bilan boqilsa? Ertalabki mevali yeydi. Abetda kashataylar beriladi, risiga kashi, har xil kashataylar beriladi. Kechki paytga qaynagan tuxum, kartoshka odam kabi ovqatlanadi. Nechta maymun bor uyda? Bitta shu menda. Yana qanday hayvonlar bor? Hozircha faqat shu. Xo'sh, uydagilarning munosabati qanday? Uydagilarning munosabati ijobiy. Biz bilan oilamiz a'zosi deb bo'lib yaxshi chiqishadi. Aha. Mana shunday bir joyda to'xtab jim tura olmaydi. Yo'q, juda ham o'yinqaroq. Sho'x. Uni nimada boqasiz? Qafasdami? Qafasda, kechki payt qafasda turadi, kunduz kuni. Xo'lga qo'yib yuboramiz. Aylanib yuradi. Qochib ketishga urinmadimi? Yo'q. Qochib ketishga urinmaydi. Tushunishimcha narxi 2-3 ming yaxshi dollari. Ha, 2 ming, 3 ming. Boqishni istaganlar qayerdan olsa bo'ladi? Shu, bizga murojaat qilishsa, kerakli joylardan ko'rsatamiz, xususiy zooparklardan sotib olishadi. Xususiy zooparklar bizda o'zi uncha ko'p emas. Buxoroda bor, Qashqadaryo, Shahrisabzda. Sizlar bilmaganlari ham bor. Qonuniy ularda ham, o'sha qonuniy qilib, xususiy hayvonot bog'laridan yana nimalar sotib olish mumkin? Men bilganim faqatgina shu Yavayski makaka, men olganim.
shimshikani shu bo'lgan, men qiziqaman shu narsaga. Ular qayerdan olganiga ham qiziqdingiz? Yo'q, unisiga qiziqmadim. Ya endi qarang, Amirxon aka. Bu xususiy zoopark emas, mana menga o'xshagan pitomniklardan ham olsa bo'ladi-da buni. Pitomniklar ko'p, misol uchun o'shalardan qonun doirasi solsangiz bo'ladi. Sizning pitomnikingizda sher yo'lbarsdan tashqari yana nima bor? Qushlar bor, mashinada papugaylarimiz bor. Endi kengaytirish, endi karantin bo'lgani hisobiga chegaralar yopiq edi-yu. Endi ochilib, endi kengaytirish ishlarini olib boryapmiz. Endi bola deb qarayapsiz-da, qarang, xuddi bu yosh bolani qanday qarasangiz, qanday parvarish qilsangiz, shunday e'tibor berib qarayapsiz-da. Bu hech bir kasal bo'lib betob bo'ldimi? Bo'ldi, orada shunaqa vaqtlar bo'ladi. Noto'g'ri narsa yeb qo'yganida, muzdek narsa yeb qo'yganida, bolalar bilmasdan marojniylar, muzdek narsa berib qo'yganida shunaqa xuddi odamdagi kasal bo'lib qoladi. Lekin bolaga o'xshab marojnini o'lib yaxshi ko'rmaydi. Ha, yaxshi ko'rmaydi, lekin mumkin emas bularga. Siz o'shanda darhol veterinariyaga ko'rsatdingiz. Veterinariyaga ko'rsatib, kerakli choralar ko'rilgan. Tushunarli. Yana bir, demak, studiyamizga olib kirilgan hayvonga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ibrohim akani qo'llarida echki emar. Buni qayerdan olgansiz? Buni boqishdan nima naf? Nahotki echki emarni boqish ham zavq bersa. Xo'p, bu O'rta Osiyo echki emari hisoblanadi. Bu ham O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan. Bu echki emarimiz yoshi 5 yoshda. Aha. Bu echki emar juda ham qizuv mavjudotlardan biri. Bu dinozavrlar paytidagi reptiliyalarning eng hozirgi kundagi yaqin vakili hisoblanadi. Bu juda ham kuchli hid bilish qobiliyatiga ega. Buni asosiy ozuqasi kemiruvchilar va qushlar polaponlari tuxumlari shunaqa narsalar bilan oziqlanadi. Bu ham O'zbekistondagi qadrli bo'lgan jonivorlar ro'yxatida bor. Buni boqishdan foyda o'sha shaxsiy zooparkimizdagi insonlarni kayfiyatini ko'taradi. Bu ham bir qarashda mikro dinozavr bo'lib ko'rinadi insonlarni ko'ziga. Tushunishimcha, ko'pchilikni mana shu yovvoyi hayvonlarni qolaversa noodatiy bo'lgan uyda boqish mumkin bo'lgan hayvonlarni boqayotgan ham yurtlarimizda ekologik qandaydir muammo bor. U qanday muammo? Hayvon olib kirishga qarshiliklar bo'yapti. O'sha muammoda. Endi har xil asos bildirishyapti. Endi biz bitta hayvon emas, bir uchtami hayvonga topshirganmiz-da. Misol uchun men sizga o'zimni mamsherimni sotmoqchiman-a. Sizga sotishim uchun sizga pitomnik ochishimiz kerak. Pitomnik ochmoqchi bo'lib ariza bilan chiqqanmiz. Asossiz, misol uchun o'sha Vazirlar Mahkamasining qarori bor. Shu qarorga asosan o'sha tartibi bo'yicha qafaslarini ham hamma narsasini qilsak, yo'q deb o'zidan o'zi mana shunaqa atkaz berishyapti-da. Ekologik qo'mita xodimlari bugun studiyamizda bor. Ichki ishlar vazirligi hamda Davlat ekologiya qo'mitasi tomonidan 2012-yilda aholi yashash punktlarida yovvoyi hayvonlarni saqlash qoidalari ishlab chiqilgan hamda Adliya vazirligi tomonidan davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Mazkur qoidalarda yovvoyi hayvonlarni saqlash, ularning sharoitlari, demak, hayvon egalarining huquq va majburiyatlari belgilanib o'tilgan. Demak, yovvoyi hayvonlarga egalik qilish faqatgina qonun hujjatlariga asosan amalga oshirilishi kerak. Shunday, mana Bezot aytayapti, ekologik qo'mita demak ruxsat bermayapti. Hayvonlarga egalik qilish qanaqa yo'l bilan amalga oshiriladi? Masalan, O'zbekiston Respublikasi hududiga yovvoyi hayvonlarni import qilishga doir tegishli bo'lgan ruxsatnomalarni olish kerak. Agar mazkur hayvon respublika hududiga ilk bor olib kirilayotgan bo'lsa, albatta Ekologiya qo'mitasi Fanlar akademiyasiga murojaat qiladi. Chunki Fanlar akademiyasining zoologiya instituti ilmiy organ hisoblanadi va ularning ijobiy xulosasini olgandan keyin Ekologiya qo'mitasi maxsus ruxsatnomani rasmiylashtiradi. Bundan tashqari tabiatdan ovlash ruxsatnomasini olib, unga egalik qilish mumkin va yuqorida aytib o'tilgandek, hayvonot bog'laridan maxsus pitomniklardan sotib olish mumkin. Endi kimgadir agar ruxsatnoma rasmiylashtirilmagan bo'lsa, bu demak qandaydir maxsus tegishli hujjatlar mavjud bo'lmasa, xabaringiz bormi? Bekzotni masalasidan xabarim yo'q, chunki bu narsa bo'yicha, ruxsatnomalar bo'yicha aynan men shug'ullanmayman, lekin eshitishim bo'yicha Fanlar akademiyasidan salbiy xulosa olingan. O'shaning uchun ham olib kirmoqchi bo'lgan hayvoningiz, menimcha, birinchi marta olib kirilishi kerak bo'lgan O'zbekiston Respublikasi hududiga. O'zbekistonda bo'lmagan. Bo'lmagan. O'shaning uchun Ekologiya qo'mitasi Dalnevostochniy leopard, u Rossiya Federatsiyasining o'zida kamyob
uje qirilib ketish ostida bo'lgan hayvon bo'lgan uchun O'zbekistonda yo'q bu hayvon. O'shaning uchun ekologiya qo'mitasi Fanlar akademiyasiga murojaat qilishga majbur. Chunki ular ilmiy organ, ular xulosa beradi. Mumkinmi? O'zbekiston Respublikasining faunasiga salbiy ta'sir qilmaydimi? O'shandan keyin xulosa olganimizdan keyin bizga ruxsat berishga haqqimiz bor. Qarang, men sizni yaxshi taniyman. Sizda siz bilan ham telefonda gaplashuvdik. Sizlarga murojaat bilan chiqqanman, lekin sizlardan juda nima desam, xodimlar o'z ishini bilmaydi. Men sizlarning nohaqliklaringizni xat bilan ham keltirib o'tganman. Uni ham bilasiz. Bu yigit aytibdilarki, qirilib ketayotgan, ya'ni o'zini, demak, o'sha vatanida deylik, o'zini vatanida kamyob bo'layotgan hayvonni olib kirish uchun nega qandaydir bir to'siqlar bo'lishi kerak? Biz ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz, hatto qizil kitobga kirgan o'sha ayiqlarni ham ochishga ruxsat bergan jamiyat nega endi qirilib ketayotgan hayvonlarni O'zbekistonda boqishiga ruxsat bermayapti? Ekologiya qo'mitasi qonun hujjatlariga asosan ish faoliyatini yuritadi, to'g'rimi? Biz ham davlat organimizni nazorat qiluvchi organimiz. Qonun hujjatlari bo'yicha ko'rsak, ijtimoiy tarmoqdagi qirilib ketayotgan ayiqlarni ov qilishga ruxsat bor. Lekin kamyob bo'lgan, kamayib ketayotgan, demak, mavjudotni bu yerga olib kelib, uni ko'paytirib, respublikada mana shu hayvonni mavjud qilishga ruxsat yo'q. Shunaqami? Men boya aytib o'tdim, agar qonun hujjatlarida ko'rsatilgandek hamma hujjatlar mavjud bo'lsa, ekologiya qo'mitasi hech qachon to'sqinlik qilmagan, qilmaydi ham. Javob xati berilgan. Berilmagan bo'lsa, javob xatini nima deb berishgan? Javob xatini berishgan, qarang. Nimani asos qilishgan o'sha ruxsat bermaslik uchun? Asos mana Rossiya Federatsiyasida shu pitomnik mavjud emas deb berishgan. Rossiya Federatsiyasi, lekin men Rossiya Federatsiyasi pitomnikini guvohnomasini tikib, bularga ariza bilan topshirganman. Mana bitta kameraga savol berdi. Bo'lgan hayvon turi yo'q bo'lib ketish arafasida turgan yovvoyi hayvon bilan xalqaro savdo qilish to'g'risidagi konvensiya bor. Uni qisqa nomi CITES. Shu CITES konvensiyaning o'zining talablari bor, qoidalari bor. Mana shu talablaridan kelib chiqib, pitomnikka ma'lumotlari kerak bo'lgan, adashmasam agar, bilishimcha, mana shu pitomnikka kerakli bo'lgan hujjatlari yetishmaganligi uchun rad etishga majbur. To'g'risini aytaymi? Sizlarning jamiyatingizni yo'nalishiga tushunmadim. Men hozir ham oldin ham tushunmagan edim, hozir ham tushunmadim sizlar bilan gaplashib. Nega endi qirilib ketayotgan hayvonni olib kirishga ruxsat yo'q-u? Qizil kitobga kirgan haligi eng qimmat baho bu ehtiyot qilishimiz kerak deganga ochishga sertifikat ham, ruxsat ham berilgan. Anchadan beri gapirilib kelinmoqda. Faqat ekologiya qo'mitasi tomonidan hal qilinmaydi bu narsa. Davlat organlari, tegishli davlat organlari tomonidan hal qilinadi. Ruxsatnomani kim beradi? Ruxsatnomani ekologiya qo'mitasi beradi. Yashing, salomat bo'ling. Lekin ilmiy asoslangan holda Fanlar akademiyasi, demak, Fanlar akademiyasi ruxsat bergan shu hayvonlarni ochishga, bu bolaga ruxsat bergan. Fanlar akademiyasi hayvonlarni hisobini yuritadi respublika bo'yicha. Fikringizda pitomnikdan, Rossiyadagi pitomnikdan to'liq ma'lumot keltirilmagan dedingiz. Agarda to'liq ma'lumotni keltirsalar, ruxsat beriladimi? Bu vaziyatda Behzodga yordam berish mumkinmi? Agar so'ralayotgan hujjatlarni hammasini olib kelib bersalar, albatta. Men sizlarga hammasini olib kelib berdim. Xo'p, endi Amirxon, keling bir narsa qilamiz. Hozir mana shu studiyada kelishib olaylik muxbirlarimiz. Mana shu, demak, sonni tayyorlagan muxbirimizdan iltimos bo'ladi. Siz kerakli hujjatlarni, demak, bularga topshirayotganingiz haqida bir ma'lumotni bering talk show'ga. Va bular qabul qilib olishgan, ya'ni ikkinchi qavatiga o'sha imzolar qo'yilganini qabul qiling. Kerak bo'lsa talk show xodimlari shaxsan, men o'zim ham Fanlar akademiyasiga borib, o'sha rahbariyat bilan gaplashishga so'z beramiz va qani muammo qanday yechim bo'lar ekan? Bir yechim ham qilsak degan taklif bor, Amirxon. Ma'qul. Biz, demak, reportyorlarimiz bilan albatta Fanlar akademiyasiga ham, Davlat ekologiya qo'mitasiga ham boramiz, ammo bizda yana bir muammo bor tushunishimcha. Xo'p, yana bitta muammoga kiradigan narsa bu O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan yo'qolib borish xavfi ostida turgan CITES komissiyasiga kiritilgan qush turkumlarini bizga ko'paytirish maqsadida murojaat qildik. Men shaxsan o'zim bordim. O'sha O'zbekiston ekologiya atrof muhitini muhofaza qilish davlat qo'mitasiga o'tdim. Mas'ul shaxslar chiqishdi, tushuntirishdi. Ular
Yagona darchaga boringlar, u yoqqa ariza topshirasizlar, keyin bizga keladi, sizga bergan arizangiz, keyin biz uni o'sha Falla akademiyasiga olib chiqib, ular orqali hal qilamiz buni. Ular ruxsat berishsa, ruxsatnoma qilib beramiz deyshtir. Lekin men yagona darchaga ham bordim. Yagona darchaga borsam, u yoqda nima deyshotdi? U yoqda bu siz xohlayotgan bo'limlar bizda ishlamayapti deyapti. Bizda yopildi u deyshotdi-da. Hozir ochiq qolib ketyapti bu mavzu ham. Yagona darchaga jo'natishsa, yagona darchada yo'q. Ekologiya davlat qo'mitasiga borsak, u yoqda ham yo'q. U yoqda faqat biz CITES bilan shug'ullana olamiz deyshot, qolgani yagona darcha hal qiladi. CITES arizalarni to'g'ridan-to'g'ri davlat ekologiya qo'mitasiga topshirasiz, lekin qizil kitobga kiritilmagan hayvonlar bo'yicha siz olib kirish yoki olib chiqish bo'yicha yagona oyna orqali uslugalar bor, bilsangiz agar. O'sha orqali faqat murojaat etiladi. Hozir hammasi elektronli bo'lgan, o'zingiz bilasiz. Xuddi shunaqa, men ham bordim. U yoqda yagona darchada bu bo'limlarimiz bizda ishlamayapti. Bizda yopildi uje. Bu narsa bilan biz shug'ullanmaymiz deyishdi. Har kuni kelyapti-ku arizalar bizga. Yo'q, men bordim shaxsan o'sha kuni, menga yetishgan kuni men shu joyga bordim. Siz pitomnik ochish maqsadida berganmisiz arizani? Men hali ariza bermadim. Men o'sha arizani bermoqchi. Maqsadingiz pitomnik ochishmi? Yo'q, men maqsadim tabiatdan o'sha qizil kitobga kiritilgan lochin turlarini ushlab, o'shanga kvota olib. Kvotaga agar zayavka talabnoma bermoqchi bo'lsangiz, unda davlat ekologiya qo'mitasiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilasiz. Shuni aytyaptilar, bular boribdilar. Biz bitta narsa borki, ariza bor, kvotaga talabnoma bor. Siz qaysi birini aytyapsiz hozir? Qarang, hozir misolchi mana qanaqa narsada, maqsad nima o'zi? Mana qizil kitobga kiritilgan tur degani, bu yo'qolib ketish xavfida turgan turda. Qizil kitobimizda bor-da, lekin bizda uchramaydigan turlar bor. Bizda-chi, mana shu yo'lbarslar ham bo'lganda, to'ron yo'lbarslari bo'lganda, 50-yillargacha bo'lgan, lekin ular yo'qolib ketgan. Oxirgisi o'sha zooparkda qirilib yo'qolib ketgan. Leopardlar bo'lgan, bizda gepardlar bo'lganda shu narsa, lekin hozirgi avlod bu narsani ko'ra olmayapti. Yo'q. Agar mana shu narsani oldini olish uchun mana shunaqa qiziqadigan, mana shu yo'nalishda rivojlanmoqchi bo'lgan insonlarga sizlar tomonidan qanaqadir yordamimiz, davay kellaring, biz sizlarni qo'llab-quvvatlaymiz, dokumentlaringni xalqqa beramiz. Ekologiya qo'mitasini o'zidan ham, demak, menga ma'lum qilishlaricha siz rahbarlik lavozimida ishlagansiz va hayvonlarni O'zbekiston hududiga olib kirish taklifini berganingizda sizni rahbarlik lavozimidan olib tashlashgan ekan. Shu rostmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Men haqiqatan ekologiya davlat qo'mitasini hayvonot dunyosi obyektlarini muhofaza qilish va ulardan foydalanish bo'limi boshlig'i lavozimida ishlaganman. O'tdan o'z xohishimga ko'ra ilmiy ish qilish maqsadida ketganman. Lekin shu bolalarni bilaman. Mani ish faoliyatim davrida pitomnikni registratsiyadan o'tkazishgan, ya'ni qanaqa bo'lgan, pitomnik registratsiya o'tkazish bo'yicha qonuniy ariza berishgan, arizani biz ko'rib chiqib, xuddi hozir mana hozir mutaxassis aytganlaridek, Fanlar akademiyasiga va hududiy boshqarmalarga xat chiqarganmiz. Hududiy boshqarmalar bulardan $500 so'rashgan. Pitomnik ro'yxatdan o'tkazish uchun xulosa berishga $500 so'rashgan. Keyin masalaning mohiyati. Keyin bu kelib, menga yana murojaat qildi. Aka, shunaqa muammoga uchrayapman dedi. Prezidentimizning farmonlariga asosan bizga xabaringiz bor, saylov oldi. Har bir vazirliklar o'sha Toshkent shahrini tumanlariga va viloyatlarga biriktirilganmiz. O'shanda biriktirilganda men maslahat berdimki, to'g'ridan-to'g'ri Toshkent shahar boshqarma boshlig'iga kirib, dardingni ayt. Hozirgi kunda biz aholini shu muammosi bilan shug'ullanmoqmiz deganimda, bu to'g'ridan-to'g'ri kirdi. Ular masalasini hal qilib berishdi. Endi bitta ko'ryapman, hozir asosiy masala chalkashlikdan iborat bo'yapti. Ya'ni ariza, talabnoma degan narsalarni tabiatdan foydalanuvchi va mutaxassislar o'rtasida to'g'ri tushuncha paydo bo'lmagani uchun xatoliklar kelib chiqdi. Hozir vaziyatni yaxshilash uchun nima qilish kerak? Ekologiya qo'mitasining tizimidagi faoliyatni tushuntirish uchun xabardorlik ishlarini oshirib borish kerak degan taklif kiritaman.
deyman. Yani ko'pgina fuqarolar nima qilishni bilishmaydi. Qayerga murojaat qilishni bilishmaydi, qanday foydalanishni bilishmaydi. Misol uchun, sizga murojaat qilgan fuqaro ham sarson bo'lib yuribdi-ku, mana joyiga murojaat qilgan. Yo'q, qo'mitaga murojaat qilgan. Yo, to'xtang. Men agar mana shunaqa qilishsa, qo'limni siltab olgan bo'lardim, tag'in ham bularni bardoshiga qo'yilman. Agarda mana shunaqa sarson qilishsa, men kechib yoraman-da. Maylimi gapirsam, oke, eshitasizmi? O'zim tanishtirsam, G'ulom Mirsobov bo'laman. O'zim Toshkent viloyat ekologiya boshqarmasida ham ishlaganman vaqtida. Aynan pitomnik ochish bo'yicha men o'zimga ham ariza bilan mana Alisher o'zlari ham ibyo mutaxassis ham arizani hududiy bo'limlarga yo'naltirishadi. A uni biz o'rganib berganmiz. O'zimni ham qo'l ostimda Toshkent viloyatining o'zida 3 ta pitomnik ochilgan. O'zim o'rganib berganman shaxsan o'zim. Men bitta narsani hozir oldinga surmoqchiman. Har bitta fuqaro misol uchun o'ziga kerak bo'lgan tashkilotga borsa, unga ham huquqi shuncha kerakdi. Huquqi shuncha berilish bu bizning vazifamiz. Men har doim o'zimga shu ariza bilan kelgan murojaatchi deymiz, arizachi deymiz, qanaqadir bir fuqaro bo'lishi mumkin. Hammasiga to'g'ri tushuncha berish bu bizning vazifamiz. Men bu yerda birovni ayblamoqchi emasman, ekologiya qo'mitasini ham ayblamoqchi emasman. U mutaxassis o'zini fikri bo'lishi kerak. Hozir bular bilan tanishib olaylikda, men telefon nomerimni bering. Misol uchun xalq eshitsin. Men misol uchun o'zimga kerak bo'lgan, o'zim tushungan tushunchamni yetkazib boring. Sizlar ham bilinglarki. Hal qilishda yordam berasizlarmi? Yordam beramiz. Telefon raqamimni ham yozib olsanglar, o'zim shaxsiy telefon raqamimni beraman. 90. Qarang, aka, men bu vaziyat albatta telekanal, mening yurtim telekanali nazoratida bo'ladi. Hozir oxirgi savolingiz, marhamat. Men o'zim O'zbekiston qushlarini muhofaza qilish jamiyatiga 10 yildan beri a'zoman-da. Men tashqaridan kelgan bu hayvonot olamiga endi kirib kelgan odam emasman, misol uchun. Bu soha bo'yicha tushuncham bor. Men o'zim juda ham qattiq yaxshi ko'raman jonivorlarni. I men mash soha bo'yicha rivojlantirmoqchiman. Bu misol uchun O'zbekiston ovch qushlari bo'yicha mana shunaqa pitomnik sazlat qilsangiz, siz yordam bersangiz, agar siz aytayotganingizdek hujjat tomonlama juda ham ko'p bu sohaga qiziqadigan yoshlar bor. Biz tanimiz ularni. Biz O'zbekistonga mashi yo'nalish bo'yicha xudo xolisi yuqori o'rinli oladigan musobaqalar tashkillashtirib, ularda ishtirok etib, O'zbekistonni dunyoga tanitish niyatlarimiz bor deb. Bu butun dunyoda rivojlangan, lekin o'zimizning fauna flora juda ham kattada, keng. Faqat to'g'ri foydalanishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Sizlarning yordamingiz orqalidir. Agar mana hozir siz nomeringizni berasiz, men siz bilan aloqa qilaman. Katta rahmat. Keyingi yana bitta ko'rsatuv tashkillashtirsangiz shu masala bo'yicha, keyingisida o'sha hammasini yechimi bilan muhokamalashsak, mana shu yerda mana bunaqa yutuqlarga erishdik degan. Albatta. Rahmat. Marhamat, sizni eshitmoqchimiz endi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Avvalambor assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Shariat nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, dinimiz Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu dinning targ'ibotchisi, shu dinimizning peshvosi, butun insoniyat peshvosi, sardori, butun insoniyatga, nafaqat insoniyat, butun hayvonot olamiga, nafaqat hayvon, butun nabotot olam, jamoadot, hamma olamga rahmat qilib, marhamatli qilib yuborilgan zotdirlarda. Aytmoqchimizki, shariatimiz hayvonot olamiga e'tiborli bo'lishga jalb qiladi, da'vat etadi. Lekin chegarasi bilan. O'zining chakalakzorida yashaydigan hayvonni olib kelib uyingda boqqin demaydi. Xuddi inchuning inson borib chakalakzorda o'rmonda yashashligi mumkin emasmi? Mantiqan ham olib qarasangiz mumkin emasmi? To'g'ri kelmaydi-da. Alloh taolo agar bularni biz bilan yashashini xohlaganda edi, xona kelishtirilib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ruxsat beradilarki, uylaringizda mana shu narsani boqinglar deb. Shu narsaga doimo diqqat e'tiborli bo'laylik. Mayli, kimlardir boshida nima uchun shariat da'vat qiladi, hayvonot olamidir, nabotot olamidir, unga e'tiborli bo'lishga, uning himoyasini, muhofazasi qilishga. Lekin uning mutaxassislari o'zlari qilishsin. Siz mana shu sohaga mutaxassismisiz? Ana shu zooparkda ishlaysizmi? Marhamat, mayli, mana shu bizning yurtimizga kerakli hayvonlarni olib keling. O'sha bilan shug'ullaning, ovqatini bering, unga beetibor bo'lmang o'z sohangizda. Lekin xona kelishtirishga, hammani mana shu sohaga da'vat qilishga kirishmang. Chunki bu vahshiy hayvon, vahshiyligini vaqt soati keladi, qiladi. Vaqt soati keladi, qiladi. Lekin uni biz falon vaqt demaymiz, uni Alloh biladi. Hatto oddiy hammangiz
xabaringiz bor, bu sher, arslon yoki tulki u bu nimalar hammasi vahshiy hayvonlar, oddiy hammamiz biladigan it masalan shariatimizda qanday qaraladi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunga nima deganlar? Namozxon odam xonadoniga hattoki itni ham kirgizmaydi. Nima uchun? Sababi itning o'zini so'lagidan chiqadigan narsa siz ovqatlanadigan idishingizga, qozoningizga nimagadir tegsa, albatta uni najas qiladi. Nopok qiladi. Hattoki uni tozalash uchun 6 marta yuvib, 7-tinchisi tuproq bilan yuvishlikka, tuproq bilan tozalashga da'vat qilganlar. Nima uchun? Sababi undan kasallik yuqishlik oldini olishlik uchun. Hatto suv bilan yuvganingizda ham tozalanmagan narsa mana tuproq bilan tozalanadi. 7-tinchisi tuproq bilan tozalashga da'vat qilinadi. Lekin inson o'zining qo'li bilan o'zining halokatini o'zi paydo qilib qo'yaganda, chunki Alloh subhanahu va taolo hayvonot, vahshiy hayvonlarni o'ziga mos joyda yashashini xohladimi, o'sha joyda qo'yib qo'yaylik, o'sha joyda yashasin. Unga tegajonlik qilmaylik. Agar o'zimizdan o'zimiz olib kelib, unga u qilib, bu qilib nima qilsak, Alloh yaratgan xilqatga, tabiatga tegajonlik qilgan bo'lamiz. U vaqt soat kelib hozirda ziyoni bo'lmasa mumkin, kelajakda ziyoni bo'ladi. Uni biz bilmaymiz, Alloh biladi, lekin hikmati bor. Agar shu narsaga targ'ibot, tashviqot bo'lganda, marhamat, biz aytadiki, shariatimizda bor, marhamat, boqaversa har bir, mayli, lekin ichlarida mana shu sohaga muhabbatli, o'zlarining xonadonlaridan tashqari shu ishxona, korxona ochsinlarda, zoopark deyiladi masalan, marhamat shu narsa bilan o'zimiz respublikamizga xizmatlarini nima qilsinlar, noyob hayvonlarni ko'paytirsin, unga hech qanday monolik yo'q. Marhamat yurtning ravnaqi, shu yurtimizda yashatgan jami masalan nima insonlarning manfaati yo'lida xizmatda bo'lsin, bunga albatta nima yo'q, albatta. Rahmat katta. Salomat bo'lsinlar. Studiyamiz qahramonlari, demak, bir necha yillar davomida 10 yillab mana shu sohaga qiziqishgan va yovvoyi hayvonlarga o'z mehrlarini berishdi, qaysidir ma'noda kuzatyapmiz, ana shu mehrni ham olishyapti. Ammo o'sha din ulamosi aytgandek, ehtiyotkorona va har bir tashlanayotgan qadamda ogoh bo'lish zaruriyati bor. Shuning bilan, demak, yovvoyi hayvonlarni parvarish qilayotgan muammosini tingladik. Ekologik qo'mita hal etishda yordam berishini aytdi va biz bu jarayonlarni kuzatishda davom etamiz. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Yovvoyi uy hayvonlari ikkinchi bor studiyamiz mehmoni. Tasvirga olish jarayoni boshlanishidan avval studiyada qo'rqinchli ovozlar eshitildi. Ko'rsatuvimiz qahramoni 2 yoshli Altayning jurnalistikaga qiziqishi baland bo'lsa kerak. Shuning uchunmi mikrofonimizni hech tinch qo'ymadi? Yo'q, bu ko'proq menga mikrofonni cho'qib ko'rgisi kelyapti, chunki oldin ham imina My 5 telekanaldan buni juda ham ko'p syomkalarga olishgan. Har safar mana o'sha qizil mikrofonni cho'qib ko'rishga harakat qiladi. To'g'risini aytsam, betga zapar ko'chib keladi deb o'yladim. Sherlardan uncha qo'rqmadim. Mana aytib baqiradigan qo'tilarimiz bor ekan, ayniqsa ilonlardan juda qo'rqdim. Bittasi chiqayotganini ko'zim bilan ko'rib qoldim. Bu mavzuni olib chiqish fikri tasvirga olish jarayonlaridan atigi 2 kun avval o'ylangandi. Mana shunday oz muddat ichida qanday qiyinchiliklar bo'ldi? Uyga biz ham ruxsatsiz kirib olmizdi. Yugurib kelib qolsa bo'ladimi, g'irillab eshikni zo'rg'a yopib olishga ulgurdik, bo'lmasa 100% tishlab nimadir qilardi bizani. Keyin oxiri eshikning tagida kutib turdi, egasi chiqquncha telefon qilib, "Aka, sherlarni yeb qo'ymoqchi bizani" dedi. Bu endi uch sal. Turmayapti lekin. Turmayapti.